yo'q assalomu alaykum barchamka samandar kanali obunachilari va mk binans oilasi charchamayapsizlarmi zuumisizlar va bizani yopuq guruhdagi noyabr dekabr yanvar o'quvchilari sizlarga ham alohida assalomu alaykum o'rtoqlar bugun kanalni balki mani yangi ko'rib turgan bo'lishinglar mumkin ijtimoiy işte, tarmoqlarimizga obuna bo'lib qo'yinglar bugun videoda aytib o'tilganidek aynan endi ichimizda bo'ladiyu shoshqaloqlik o'sha odamlarga aynan <imitation> bugungi video tegishli siz kripvalyuta sohasini ozgincha tushunasiz shoshqaloqsiz и pulingiz ham bor tezroq daromad topmoqchisiz sizga bitta chiroyli portfelcha qilib beraman ya'ni nimalarga investitsiya qilib ya'ni sizlarni tilinglarda pul tikib o'sha kunlik ko'zinlarga chiroyli ko'rinib turadigan dahod olib keladigan portfel beraman ya'ni portfel degani nimalarni sotib olib tezroq pul topsa bo'ladi ya'ni pulni ko'rib turasizlar ko'payayotganini yoki kamayayotganini shuni bilinglarki bu majburiy emas aynan bir shoshqaloqlarga tegishli bu video yopiq guruhimiz a'zolari ko'rib turgan bo'lsa bu videoni manimcha kulishayotgan bo'lsa kerak ustozimiz o'sha samandar nimalar deyapti deb ho'p qaranglar undan oldin bitta narsani eslatib o'tmoqchiman <imaniyev> nimaga noyabr dekabr yanvar oyi o'quvchilari dedim bizada de, har oy shu birja kriptovalyuta sohasini o'rgatish bo'yicha o'ninchi sanadan darslar boshlanadi ya'ni qabul platniй pla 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 qabul ochiladi va fevral oyiga ham e o'ninchi yanvar kunida ya'ni ikki kundan keyin qabul ochiladi ya'ni siz ham mana shu sohani biz bilan noldan o'rganishingiz mumkin bo'ladi bizada основной jamoa bor juda judayam ko'pchilik mandan ham yaxshi biladigan treyderlar menejerlar kuratorlar biz orqali o'rgansangiz bo'ladi onlayn ulanmoqchi bo'lsangiz pastda mana chiqarib qo'yganman telegram kanalimizni o'sha telegram kanaliga obuna bo'lib bizaga yozsangiz bo'ladi xo'p ko'p gapirib o'tirmayman hozir sizlarga telefonda qaysi kripto valyutalarga investitsiya qilib qo'ysanglar o'sha sizlarga nima desa bo'ladi doimiy ravishda yokida e, uzoq muddatga investitsiya qilib qo'ysanglar нормальный pul kirgizib sizlarga doxod olib kelish haqida video bo'ladi ekraninglarda binansga kirib ko'rsatib beraman o'zinglar ko'rib olishinglar mumkin bo'ladi videoni boshlashdan oldin обязательно layk like bosib qo'yishni unutmanglar demak biz boshladik aytib o'tganimdek sizlar sotib olishni sotishni bilasizlar va yaxshi pulinglar bor birinchi navbatda e'tibor beradigan narsanglar bitcoinga e'tibor qaratinglar ya'ni bitcoin kriptovalyutasiga hozir man sizlarga ko'rsatib beraman mana bitcoin kriptovalyutasi sezgan bo'lsanglar endi texnik analiz bo'yicha gapiraman bu yoqda bilimi yaxshilar va bilimi pastlar bor buni noto'g'ri tushunmaymiz bitcoin shu yanvar oyida plyus bilan yopilishi kerak endi bu fundamental analiz texnik analizga qaraydigan bo'lsak uni tushuntirish ozgina qiyinroq yanvar oyini bitcoin plyusda yopadi o'shaning uchun uzoq muddatli savdo bor qisqa muddatli savdo bor uzr yana sal chuqurlashib ketdim birinchi oladigan kriptovalyutalar va ko'proq pulga oladigan kriptovalyutalar bu hozirgi kunda bitcoin kriptovalyutasi bo'lsin chunki juda judayam ko'p kriptovalyutalar bitcoinga qarab o'sadi tushadi agar bitcoin tushsa qolgan altcoinlar ya'ni bitcoindan keyingi chiqqan kriptovalyutalar altcoin deyiladi o'sha altcoinlarni alt ham narxi tushadi ho'p undan keyin ikkinchi kriptovalyuta nomi bilan atalgan efirium kriptovalyutasi et mana shu kripovalyutaga ham investitsiya qilishinglarni maslahat bergan bo'lardim undan keyingivalyutamiz -e salana kripvalyutasi bo'ladi bunga ham e'tibor qaratsanglar buni ham narxi ancha tushgan odatdagidan ko'ra yaxshigina tushgan hozir buni ham olib ikki oy uch oy investitsiya qilib qo'ysanglar bo'ladi agar mablag'inglar sizlarda bo'ladigan bo'lsa undan keyin hozirgi paytda bnb kriptovalyutasiga ham investitsiya qilishinglarni maslahat beraman chunki bmb kriptovalyutasi binansni rasmiy kriptvalyutasi hisoblanadi kundan kunga binansga odamlar kirmoqda ya'ni bu siz har bitta kiryapsiz binansni nima desa bo'ladi aksiyasi kripvalyutasi ham shunga qarab rivojlanib o'sish beradi endi bu fundamental analiz turiga kiradi как qancha odam kiryapti birja bo'yicha shu birinchi o'rinda turadi shu binane binans kriptovalyutasi bnb be, demak investitsiya qilishimiz kerak bitcoinga qaraladi xullas shunaqa gaplar o'sha bnbga be ham investitsiya kiritib qo'yishinglar tavsiya qilinadi undan tashqari yana qolgan mayda chuyhda altkonlar bor ularga ham investitsiya kiritish tavsiya qilinadi nu hozirgi paytda bitcoin qirq ikki ming dollar paytidan o'n olti ming dollar ya'na o'sha sizlarga возможност yaratadigan paytga kelib qolgan sotib olishinglar kerak va uzoq muddatdan keyin yana sotishinglar kerak faqatgina sizlarda minus tomon sabrsizlik bo'lishi mumkin sabrsiz bo'lsangiz yutqizib qo'yishingiz mumkin qisqa va sodda qilib aytaman kimdirlar gapimni noto'g'ri tushunar kimdirlar to'g'ri qabul qilar Uh, izohinglarni kommentariyada chiroyli qilib yozib qoldirasizlar layk like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar